Siz 43 ming so'mga gilam xarid qilgan bo'larmidingiz? Assalomu alaykum, o'mali gilamlar obunachilari. Bugun do'konimizni to'liq обзор ini ko'rsatib o'tamiz, ya'ni narxlarini 0 dan 100 gacha bo'lgan holatda tanishtirib o'tamiz. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun bizning sahifamizga obuna bo'ling. Bir qator tanishtirib o'taman. Xo'p, metrli gilamlardan boshlaymiz. Bu safar teskari, qimmat narsadan arzon tarafga qarab yuramiz. Bir boshdan ko'rsatib o'taman. Eni 3,5 metrli Ipay nomli metrli gilamimiz. 3, 3,5, 4 metrli размер lari bor. Bir kvadrati 100 ming so'm, ya'ni eniga 3,5 metrli 1 metr narxi 350 ming so'mga to'g'ri keladi. Keyingi qatordagisi Eron nomli metrli gilamlarimiz hisoblanadi. Buni ham eniga 3 metr, 3,5, 4 metrli размер lari bor. Buni bir kvadrat narxi 125 ming so'm, ya'ni 3,5 metrligini 1 metr narxi 440 ming so'mga to'g'ri keladi. Xo'p. Bu qatordagisi ana shu Ipay nomli metrli gilamimizni endi 4 metrli varianti, metri 400 ming so'mdan. Tagida Yagona nomli metrli gilamimiz bor. Bir kun, 2 kundan keyin yana yangilik расцветка lar keladi. Hozir ikki xil assortimentdagisini ko'rsatib o'tyapman. Buni ertaga zo'rlari keladi yana. Narxini tushuntirib o'taveray. Buni eniga 3 metr, 3,5, 4 metrli размер lari bor. 3,5 metrning 1 metr narxi 318 ming so'mdan to'g'ri keladi bular. Chetlarida кожа lari bor. Bular qalin gilamlar toifasiga kiradi. Qizlar sepiga hozir mana shulardan ham olishyapti. Bu pastda shu Eron nomli metrli gilamni ko'rsatib o'tganimizda eniga 3 metr, 4 metrli размер laridan bu yerga bittadan запас ga qilib qo'yishib borlar. Xo'p, bu tomonda buni ham ko'rsatib o'tib ketaveray. Buni assortimenti narigi tarafda yana 5 xil assortimenti bor. Hozir ko'rsatib o'taman uni ham. Bu yerda ikki xil Ipay material, polyester materialdagi metrli gilamimiz bular ikki xil tovlanuvchan, eniga 3,5 metrli. 1 metr narxi 240 ming so'mdan bularni mana ko'rishingiz mumkin. Tepada baxmalli metrli gilamimiz, buni ham 3, 3,5, 4 metrliklari bor. 3 metrligining 1 metr narxi 150 ming so'mdan bularniki. Baxmalli gilam istaganlar uchun. Xo'p, bu вешалка mizda eniga 4 metrli Eron nomli metrli gilamimiz. 1 metr narxi 500 ming so'mdan to'g'ri keladi. Uni tagida qalin eni 4 metrli Samarqand sang zavodini qalin metrli gilami 700 ming so'mdan to'g'ri keladi. Uni 3,5 metrligi ham bor, 3,5 metrligi 600 ming so'mdan to'g'ri keladi. Qalin metrli gilamlar bular hammasi qizlar sepiga ketadigan. Bu pastda yotiq turganlar, bular eniga 4 metrli ro'zg'orbob gilamlarni eniga 4 metrli varianti. 1 metr narxi 172 ming so'mdan tushadi. Ya'ni 1 kvadrat narxi 43 ming so'mdan to'g'ri kelyapti. Xo'p, orqamda Ipay nomli tayyor готовый gilamlar mana ko'rishingiz mumkin. Materiali 100% polyester, ikki xil tovlanuvchan. Bularni bitta-bitta ochib ko'rsatmayapmiz, video cho'zilib ketmasligi uchun, o'shuning uchun bir qator tanishib o'tyapman. Buni ham kvadrati 100 ming so'mdan to'g'ri keladi. 3 ga 4 размер dan 4 ga 7 gacha bo'lgan размер lari bor. Assortiment serob. Misol uchun, tushunarli bo'lishi uchun 3,5 ga 5 metrlik размер i 1 million 750 ming so'mga to'g'ri keladi bitta putuni. Chetida popi кожа lari bor. Bu yerda Urgaz zavodini, Samarqandning Urgaz zavodini qalin gilami bor. Bundan assortiment 3,5 ga 4 размер dan 3,5 ga 7 gacha bo'lgan размер lari bor. Buni ham tushunishingiz uchun 3,5 ga 5 metrligini narxi 2 million so'mga tushadi buni, bitta putuni. Chetida popi кожа lari bor. Keyingisi Eron nomli tayyor готовый gilamlarimiz. Buni ham 3 ga 4 размер dan tortib, 4 ga 8 gacha bo'lgan размер lari bor. Bir kvadrat narxi 125 ming, ya'ni 3,5 ga 5 metrlik размер i 2 million 185 ming so'm atrofida tushadi bitta putuni. Chetida popi кожа lari bor. Materiali 100% polyester, zich to'qilgan, qizlarni sepiga hozir eng oldi gilamlardan bo'lib qolgan bu ham. Keyingisi Samarqand sak zavodini qalin gilami, ko'rishingiz mumkin. Buni ham 3 ga 4 размер dan tortib 4 ga 8 gacha bo'lgan размер lari bor. Buni ham narxini tushunishingiz uchun 3,5 ga 5 metrlik tayyor готовый sini narxini tushuntirib o'taman. 2 million 450 ming so'mga xarid qilsa bo'ladi bitta putunini. Bular ham qalin, zich to'qilgan qalin gilamlar toifasiga kiradi. Полный bular qizlarni sepiga hozir mehmonxonalarga eng oldi zo'r ketayotgan gilamlarni ko'rsatib o'tdim. Bu yerda ana shu Yagona nomli tayyor готовый gilamlarimiz ham bor. Aytib o'tganimdek, buni ertaga bularda katta assortimentda расцветка lar keladi. Bu hozir bir xil rangdagisi qolgan. Buni 3-4 xil gul variantlari keladi. Misol uchun, buni 3,5 ga 5 metrlik varianti 1 million 500 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Buni ham chetida кожа, popilari bor. Endi arzonchi gilamlarni olib chiqqanim yo'q. Ularda tayyor готовый si 3,5 5 metrligi shu 750 ming so'm, 720 ming so'm atrofida tushadi, 3,5 5 metrlik razmeri. Ularni kelsak, ko'rsatib, o'zini живой ko'rsatamiz. U ro'zg'orbob gilamlar, uni bu yerga o'ramaymiz, полный septi gilamlari bu yerda. Ho'p, bu yerda ipak gilamimiz, bu ham materiali 100% polyester, eniga 4 metrli varianti, 1 metr narxi 270 ming so'mdan qilib beryapmiz. Pastda baxmalli varianti, eniga 4 metrli variantlari 200 ming so'mdan metr, eni 4 metrligini 1 metr narxi. Ho'p, mana yerda ro'zg'orbob gilamlarni eniga 3 metrliklari turibdi ekan, yerga qo'yishib qo'yibdi bola. Buni boshqacha assortimentlari ham bor. Mana buni orqasida 4 xil, 5 xil assortimentlari bor bularni. Bu yerda tikka turgan variantlar ham shundan. 1 metr narxi 130 ming so'mdan tushadi. Ho'p, bundan tashqari bu yerda anavi qalin Samarqand sak zavodini qalin metrli gilamlari bor, 600 ming so'mdan metri bular. Ho'p, bu tomonda ipak nomli, boshida ko'rsatib o'tgan ipak nomligimi, ya'ni ikki xil assortimenti, metri 350 ming so'mdan, eniga 3,5 metrli. Ho'p, bu tomonda endi xuddi shuni eniga 3 metrli variantlari, mana kiraverishga qo'yib qo'yganmiz, 300 ming so'mdan 1 metr narxi. Ho'p, bundan tashqari bularni ko'rsatib o'taman. Endi дорожка variantlarimiz ham bor. Eni 80 santimetrdan tortib, endi 2,5 metrgacha bo'lgan ipak nomli metrli gilamlarimiz. Bir kvadrat narxi 100 ming so'mdan bular. Banularimiz bor, Eron nomlilari bor. Bularni bir kvadrati 125 ming so'mdan. 1 metrini 125 ming so'mdan qilib beryapmiz, 1 metrligini. Bu tomonda endi chempion nomliklarimiz bor. Ko'rishingiz mumkin. Hozir klientlar narsa oluvdim, to'silib qolibdi. Chempion nomli gilamlarimiz bor. Buni bir kvadrat narxi 68 ming so'mdan. Ya'ni misol uchun 1 metrligini 1 metri 68 ming, 1,5 metrligi 100 ming so'mdan. Kvadratni ko'paytirib chiqarib olsa bo'laveradi. Buni ham eni 1 metrdan eni 2,5 metrgacha bo'lgan razmerlari bor. Xo'p, ro'zg'orbob gilamlarda eniga 1 metrli дорожка lari yangilik bo'lib keldi. 3 xil haytlikda. Buni 80 ligi bor. Buni ham 80 dan endi 2,5 metrgacha bo'lgan razmerlari bor. Bir kvadrat narxi 43 ming. Ya'ni mana shuni 1 metri 43 ming so'm. Bozorlarda 50 ming, 55 ming so'm sotiladigan gilam bizda 43 ming so'mdan. Boshida ani naryoqda ko'rsatib o'tgan ikki xil расцветка mizni eniga 3,5 metrligini, yana 5 xil расцветка si, eniga 3,5 metr, ikki xil tovlanuvchan polyester materialda. 1 metr narxi 240 ming so'mdan. Siz 43 ming so'mga gilam xarid qilgan bo'larmidingiz? Unaqada marhamat, ro'zg'orbob gilam. Ko'rishingiz mumkin. Buni eni 2,5 metrdan tortib 4 metrgacha bo'lgan razmerlari bor. Metri 110 ming so'mdan boshlanadi, eniga qarab ketaveradi. 370, 320, 270, hamma nostandart razmerlarga bularni katta kichiklari bor. Keladi, xarid qilib ketaveradi. Доставка qilib beramiz, o'rnatib beramiz, mutlaqo bepul, hammasi ichida. Sizlarga manzilni tushuntirib o'taman. Manzil Andijon viloyati Shahrixon tumani, Mo'ljar prokuratura ro'parasida joylashgan O'mali gilamlar markazi. Batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar.